assalmualykum barcha mk binas kanali obunachilari va MK samandar youtube kanali obunachilari sizlarni ko'rib turganimda ko'rib turganimdan xursandman sizlar bilan har doimgidek samandar ukalar sizlar mk samandar youtube kanalini tomosha qilyapsizlar o'rtoqlar Xo'p, bugun sizlar bilan o'rtoqlar nima haqida gaplashamiz bugun 100 dollarlik sotilayotgan svazka примерно 100 dollarga menimcha bolalar sotishyapti Nu adashmasam o'shani bugun man sizlarga tekinga sovg'a qilaman даже yopiq guruhga hali tashlamadim yopiq guruhdagilar bo'lsa assalomu alaykum e, mk binas oilasiga ham shundoq anaqa nima ea taqdim qilaylik ham musofirdagi akalar man kommentariyalarni o'qidim eski kommentariyalarni biz ham rossiyadan qaytib olaylik shunaqa svyazkalar berib turing samandar ukam rahmat deyishyapti e, yana bitta narsani aytib o'taman syazkani chiqarishimdan ko'rsatishimdan oldin svazkani man e, nima desa bo'ladi oltmish foiz или oltmish besh foiz tushuntirganman chunki ma'lum bir mani cheklovlarim e, bor o'shaning uchun e, e, sizlarga sotib olib keyin verifikatsiyadan o'tib ko'rsatmaganman ну verifikatsiyadan o'tish eblagan svazka temasida ishlaganlar bo'ladigan bo'lsa bu narsani bittada ilg'ab oladi bu degani nima desa bo'ladi zo'r shans agar e, sizlar hali money pay ishlatmagan bo'lsanglar yokida hali akkaunt ochmagan bo'lsanglar bu sizlar uchun juda yam zo'r e, nima desa bo'ladi ni salkam birga bir olishni usuli desa ham bo'ladi o'rtoqlar ho'p agar bu sohani siz hali bilmasangiz bu nima o'zi bu kriptovalyuta nima man bilmayman nimaga qarab oshadi bu svyazkasi nima balo man просто soqa deyotganiga manuncha pul topsa bo'ladi deganiga qiziqib kirdim desanglar bizar dekabr uchun qabulni boshlaganmiz ya'ni dekabr qanaqa qabul biza krvalyuta sohasini noldan o'rgatamiz Uh, platniy kanalimiz bor to'lov qilasiz qo'shilganingizdan keyin u yoqda dekabr oyida uh, nima desa bo'ladi darslar boshlanadi bir kunda bitta dars tashlanadi o'sha darsni ertalab tashlaydigan bo'lsa kechga sizga shaxsiy biriktirilgan odam bo'ladi sizga yozadi aka video darsga ko'rib bo'ldingizmi qanaqa savollaringiz bor deydi siz ko'rib bo'lasiz kechgacha ko'rib bo'lgan uh, ko'rib bo'lmasangiz ham ertasi kuni ham uh, javob bersangiz bo'ladi agar ko'rib bo'lmagan bo'lsangiz yokida ko'rib qaysidir joyda tushunmasangiz o'sha narsani tushunmaguningizgacha boshqa dars sizga o'tilmaydi tushuntira oldiman shu narsani boshqa dars o'tilmaydi shu tushunib bo'lganingizdan keyingina boshqa darsga o'tishimiz mumkin bo'ladi xuddi shunaqa tarzda o'rgatiladi to noldan to'qson to'qqiz foizgacha garantiya beramiz o'rganishingizga bu sohani dekabr oyidagi qabul uchun elliktagina odam nima desa bo'ladi yozila oladi faqat chunki ko'p odam bo'lsa menejerimiz uspet qilmaydi ishchi kuchi sal kamroq bizada ya'ni uchtami ikkitami kurator ishlaydi sizlarga qarashga qiynalib qolishi mumkin shuning uchun faqatgina ellikta odam qabul qilamiz o'rtoqlar shuning uchun Uh, pastda opisaniyada kommentariyada telegram kanalim bor telegram kanalda menejer akkauntga yozsanglar sizlarga de, dekabr guruhiga qo'shilishinglarga uh, shans bo'ladi juda judayam ko'pchilik odam uh, narxlarni tushiring degani uchun ellik foiz skidkada youtube kanalimdan keldim manga ellik foiz dekabr oyi uchun uh, yopiq guruhinglardan skidka qilib beringlar desanglar shunda ham qilib berishadi o'rtoqlar endi главный uh, narsa svyazkaga keladigan ke bo'lsak svazkani ko'rishga tayyor turaveringlar man sizlarga telefonni tushuntirib beraman qaysi programmalar kerak bo'ladi qaysi programmani скачать qilamiz qanday ishlatamiz shu haqida telefonni ma'lumot berib o'taman chunki hammada telefon manda iphone androidda ham bir xil hammasi bemalol ishlatsanglar bo'ladi uning uchun kompyuter balo batar kerak emas faqatgina negativ bo'lmasin aytib o'tganimdek oltmish besh foizini tushuntirib beraman chunki manda yoshga doir undan tashqari bir ikkita запрещенны narsalarim bor undan tashqari man many pay degan ilova hozir kelamiz o'shani ochib registratsiya qilib qo'ygandim verifikatsiyadan o'tib qo'ygandim uni uchun sizlarga ko'rsatib berishim uchun o'zim ham ozgina sovqa qilib ko'rib keyin sizlarga taqdim etyapman atay bu narsa o'rtoqlar yaxshigina pulga sotilyapti hozir нu qancha ishlaydi bilmayman lekin birga bir olinyapti yaxshigina narxga sotilyapti o'rtoqlar negativ fikr bildirmasdan kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsanglar obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar demak ekranga biz ketdik ho'p obunachilar hozir bitta zo'r usulni topdim birga bir emas u usul juda qiyinroq ekan shuning uchun man sizlarga hozir bitta hamma qila oladigan hammani qo'lidan keladigan bitta zo'r svyazka beraman sal plan o'zgarib qoldi chunki sal qiyinroq bo'lgani uchun keyin man tushuntirib berolmasligim uchun ozgina o'zgartirdik uh, va kurslari ham zo'r bo'lib qolibdi hozirgi aytayotgan narsam uh, bir yarim foiz spred beradi xudo xohlasa sizlar ko'rguninglarcha kurs o'zgarib ketmasa ho'p uh, mana bu o'n bir ming to'rt yuz uh, sakson o'n bir ming to'rt yuz sakson olti yokida kurs yana tushadigan bo'lsa mana bu yerda sotib olasizlar o'zbek so'miga kartaglar orqali sotib olasizlar sotib olganinglardan keyin uni mana bu joydan rubl qilasizlar rubl shakliga o'zgartirasizlar va mana bu joyda mana uh, kivini tanlab turib uh, meker sifatida order ochib turib kiviga sotasizlar Xo'p, sizlarni kiwi kashlyoginlarga tushdi deylik pullar sizlarga ko'rinyaptimi yo'q bilmayman lekin mana bu joyda поискk bor kiwi ga kirganlarda va mana bu joyda mana xumo deb yozsanglar bu yerda mana xumo chiqadi uskart xumo. Kartelani yozasizlar va mana bu joyda tushgan rublinglarni kartalarni va qancha rublligini yozsanglar kartelagi 180 dan tushadi googlega rubl sum deb yozsanglar bu beo yoqda chiqib keladi rubl sum deb yozsanglar kursi chiqib keladi o'sha kursga qarab turasizlar hozir bir foiz bir yarim foiz spred beryapti bu juda yam zo'r degani yana, yana humo kartalarga tushgandan keyin o'zbekistonni p ptpg kirib mana bu joyda uz tanlaysizlarda o'zbekistonni p ptp kirib yana sotib olasizlarda yana rublga okiribkiviga sotasiz shu orqali bir foiz bir yarim foiz doxod qilsanglar bo'ladi hozir rossiyada kurs ko'tarilgani uchun yaxshi spred beryapti agar narigini yangi akkaunt uchun verifikatsiya uchun odam topsam birga bir olish kursni beraman bu olib qochish yoki qochish anaqasi yo'q faqatgina ma man o'zim oltmish besh foiz tushuntirib beraman degani verifikatsiyadan o'tmayman prosta mana bu programmadan mana bu kirib olasizlar deb qo'yganim bilan u narsa bo'lmaydi o'shaning uchun noto'g'ri tushunmaymiz hozirga ham bir foiz spred beryapti bir foiz spred degani ho'p yuz dollardan xudo xohlasa o'n dollar qoladi degani salkam o'n dollar qoladi degani endi bir uni nechi marta aylantiradigan bo'lsangiz misol uchun o'n marta aylantiradigan bo'lsangiz yuz dollar pul bo'lyapti menimcha bu yomon emas obunachilar obuna bo'lib layk like, bosib komentariyada chiroyli izohinglarni yozib qoldiringlar agar xato kamchiligim bo'lsa просто chiroyli qilib kommentariyaga yozib qoldirsanglar keyingi safar o'sha xato kamchiligimni to'g'irlab chiqaman